Kiyimini qaranglar, buni kiyimini qaranglar. Arabistonda shunday kiyim topdi. Bu qayerdan topding bunaqa kiyim? Nimasi yomon? Вот красиво стоит. Стильно. Voy bala. Oyog'im qani? Tuflini qayerdan topding bunday tuflini? Yiqilib o'lmaysanmi? Yo'q. Mana qara. Yarashdi, yarashdi. Imperatorim meni, joningiz sog' bo'lsin. Qarang, orqam mana uni yechib tashlasamchi deyapman. Вообще g'alati bo'lib qolibdi. O'zisiz yurasanmikin osilib? Ha? O'zim yechib qo'yay. Uyalama, eshikni yopib kir, men yalang'och qiz ko'rmagan. Yop, yop, eshikni yop, eshikni yop. Eshikni yop, eshikni yop. Voy buni. Tavba qildim. Qayerdan topib keldim bu kiyimlarni? Qayerdan buni? Ya. Tavba qildim, valloh. E'tibor bermanglar, akalar. Meni otam, onam yo'q bu yoqda, xotinim yo'q menga mana dazmol olib berayotgan. Endi dazmol bor, qilolmayman. Qo'limdan kelmaydi dazmol qilish. Meni qo'limdan kelmaydi dazmol qilish. Hamma bu jinlikka qo'ysin. Takrorlayman, повторите. O'rta Osiyo rekordini qo'yamiz shu bugun. Bayram chog'ida sizlarni boshchiliklaringda O'zbekiston vaqti bilan 9 da boshlaymiz. To'g'ridan to'g'ri jonli efir meni profilimda bo'ladi, shaxsiy akkauntimda. Sardor Sultan 511. Sardor King 511 da bo'ladi, o'sha akkauntimda bo'ladi. Siz nima tuhmat qilyapsiz? Yalang'och qiz ko'rmaganman deb. Ko'rmaganman yalang'och. Man kiyimimni yechmadim-ku. Yo'q, mana yalang'och bo'lmaydimi bu? Yalang'och emas bu, stil bu shunaqa. Sochim zo'r turibdimi? Ketdimami, divanxonada xunuk ko'rinyapti. Hamma ne o'ylaydi, naryoqda tushaylik. Muzikali telefoningiz bor? Mana. Ha, biz zalga chiqib olaylik, hamma ne to'g'lamasin. Nimani? Traktori. Muzik bo'lak. Menga ham urdi kecha sher. Hayır, so'ra o'zidan. Kecha menga ham sher urdi, Oqilov ham urdi, Sattorov ham urdi ikkalasi. Nimaga menga bitta she'r? Nimaga menga bitta? Qara, ey. Bitta vals muzikasini qo'y. Yo'q. Qo'y,